Nega farq bo'lmadinglar? Yo'q. Haydab bordim boshqa maktabga. Bu kim bo'ldi endi? Yangi Nilufar. Aha. Bu oyimchaga uzoqqa bormaydi. Adashyapsan. Sani qo'lingdan kelmaydi uni yo'qotish. Direktori qizi ekan. So'rvatda. Voy. Köyde buluşmuşum seninle ağlayıp saatlerce konuşmuşum. Oyog'im. Vordingiz-ku. Yomon yiqilmadingizmi? Oyog'im Yuring. qayrilib ketdi shekilli. Battar bo'ling. Shuning uchun ehtiyot bo'lib yurish kerak edi. Turing. Turolmayman. Nasıl taşır anlamadım ben bir kez vuruldum. Turing. Oyog'im qayrilib ketdi-da amma. Men aybdor emasman. Turing ketdik. Sekin. Uy. Sekin. Uf. Yarashamizmi? Menga qara. Sen o'zing meni rostdan ham sevasanmi? Nima deganing bu? Ha? O'zingchi. Toming joyidami sani? Sen birinchisi emassan, oxirgisi ham emassan. Sen men uchun prosta o'yinchoqsan. Hazillashyapsanmi? Hazillashayotganga o'xshaymanmi? Sen bilan prosta vaqt o'tkazishni uchun gaplashganman. Boshqa shunaqa bo'ladi o'zi. Men senga va'da berganman-ku. Sen bilan shirinni vaqtga qilaman deb. Tinchlikmi, nima bo'ldi? Hozir emas, keyin gaplashamiz. Medpunktda o'tirishni o'rniga kutubxonada yuribsizmi? Ibn Sino kitobini qidiryapsizmi? O'zi asabim joyida emas. Bora qoling. Nimaga tinchlik? Qidirgan kitobimni topolmayapman. Sochingizni oldirsangiz, ko'zingiz ochiladi. Shunda har joyda yiqilib yurmaysiz.